Ertalabki tong va yana sizlar bilan o'sha Rafiya Minecraft. Birinchi bo'lib, короче, qiladigan ishimiz polizni yig'ishtirib chiqishimiz kerak. Obunachilar bilan salomlashing birinchi bo'lib. Obunachilar, nima gap, yaxshimisizlar, sog'liqlaringlar yaxshimi? Sizlardan ko'proq so'rayman, kanalga layk va obuna bo'lishinglar. Unda videoni boshladik. Obunachilar, короче, birinchi bo'lib man polimizni yig'ishtirib olishimiz kerak. Obunachilar, sizlarga yana yangiligim bor. U yangilikni hozir aytmayman. So'ngra ko'rasizlar. Okeymi, bolalar? Okey. Sizlar ham gapirasizlarmi? Gapiramiz-da. Sizlar o'zinglar sizlar emas, men o'zim gapiryapman. Okey. What the fuck? Bolalar, mani kanalimga 100 obunachi yig'ib qo'yinglar, bolalar. Ko'proq video chiqishiga sababchi bo'ladi u. Cho'q 100 dollar, cho'q milliard dollar. Tanosizlarmi mani o'zi? Yo'q, tanimayapman. Ya, obunachilar, sizlar gapirasizlarmi? Prankerman, nima pranker? Pranker Muhiddin. Ya, kim u Muhiddin? What the fuck? Bitta o'rtog'im bor edi mani. Короче, obunachilar, videoga like bosinglar, obuna bosinglar. Mana ko'ryapsizlar. Mana man masalan, sizlar gapirib o'tirishinglar bilan man короче, obuna bo'lish, what the fuck? Man obuna bo'ldinglar, man bo'ldim, ko'rdinglar? Endi bu hosillarni yerga berishimiz kerak. Qo'rqib ketdim. Mana birinchi tashlab, okey. Bolalar, man 17 Pro Max'imni ko'rgili kelyaptim. Mana 17 Pro Max. Max emas ekan. Pro o'zi ekan. Yo, what the fuck? Salom Jiddil. Salom Rafiya. Men ketdim. Man ko'rdinglarmi, obunachilar buni? Suvimiz oshib toshib ketdi. Mana Meruya o'zi omonatda edi. Bu yoqqa o'zgartirdik Meruyni. Bu chekkada yashab yotibdilar. Assalomu alaykum, Mer. Salom Rafiya, qandaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Короче, men hosillar olib keluvdim. Ha, meni sandig'imga solib qo'y. Okey. Rafiya, keyin menga qaraversin. Senda gapim bor. Hop. Shuncha hosillar ko'rdinglar. Nima gap ekan, Mer? Короче, qishlog'imizni eshiklarini o'zgartirib chiqish kerak. Ha, mayli, nimada o'zgartiradi? What the fuck? Nimada o'zgartiraman? Ha, hozir men senga narsalar beraman. Xo'p, Mer. Mer, qayerda u narsalaringiz? Mana bu birinchi sandig'ida. Tez-tez olib qishloqlarni eshigini almashtirib chiq. Okey, unda Mer. Evaziga pul berasizmi? Sen mendan pul so'rayapsanmi? Ha, mayli, beraman. 200 izmurut beraman. Ha, okey, Mer. Yo, Mer, siznikini ham almashtirish kerakmi? Ha, menikini ham almashtirish kerak. Okey. Hozir birinchi bo'lib bizda obunachilar, what the fuck? Birinchi bo'lib ana olib kelib olamiz. Topor. Yo, what the fuck? Bola, sizlar shunaqa qila olasanmi, anaqa? Qila olasan, bola, obunachilar. Yo, bola, obunachilar, sizlar bilan Rafiya Minecraft bo'ldi. Deb qoling, obunachilar. Короче, videoni oxirigacha ko'rmasanglar, hech nima qilmayman. Birinchi o'zimnikini almashtiramiz. Qop qora eshik bo'ldi, qop qora. Mana mashtini Merroga zo'r bo'ldi, ana qaranglar. O'zi Merro uyi mana shu yerda battar zo'r bo'lib ketdi. Ya, братан, salom alaykum. Ha, salom Rafiya, qandaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Короче, man mana bu eshiklarni almashtiryotgandim, almashtiraymi? Yo'q, kim aytdi senga? Men aytuvdi menga. Ha, unda almashtiraver. Xo'p. Çok güzel. Ko'rasizlar, obunachilar? Bularga, bu брат larga Merri aytgani aytgan. Aytmagani aytmagan. Eshikni ochib qo'y. Okey, yana qaysi uylar qoldi? Yo, yo, salom qishloqqa. Qishloqqa. Salom Rafi, qalaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. O'zi seni uyingni eshigi zo'r ekan a? Men mana bunaqa taxta eshiklarni almashtirib yuruvdim. Ha, meni uyimni eshigi zo'r, o'zim sotib olganman. Ha, unda man ketdim. Xayr. Yo, what the fuck? What the fuck? Bu yerda hech kim yashamaydi. Farqi yo'q, qo'yaveramiz. Kimdir yashagisi kelib qolsa, o, mana bu yerda ham kimdir yashar ekan. Mana bu yerda ham o'zgartirishimiz kerak. Oh, what the fuck? Bu yoqga, o'zi bu yoqda eshik yo'q ekan. Gulchapchap dedi-ku. Kim aytgan o'shani bolalar gul, yo, what the fuck, gulchapchapmi? Chap-chap gulli. Yo, what's up, братан? Salom alaykum, yaxshimisiz? Ha, salom Rafiya, qandaysan? Nimaga meni eshigimni buzding? Ha, men bunaqa eshiklarni mana bunaqa eshikka almashtirib chiqyotgandim. Ha, mer aytdimi? Ha, mer aytdi. Ha, unda almashtiraver. Okey. Yo, merni qaranglar o'tirishga. Qarab turinglar, qarab turinglar. Merni qo'rqitamiz. Qarab turinglar, merni qo'rqitamiz. Ana, ko'rasizlar, qo'rqot, qo'rqot. Yo'q, kim bu? Kim bu? Rafiya, yordam ber. Ha, mer bu manman. Rafiya, nega unaqa qilyapsan? Ha, nega? Mer uzr, короче. Mayli, mayli. Yo, what? Buni ham almashtiraymi? Ha, buni, yo'q, buni ham almashtirmay qo'yaver. Nimaga? Yangi eshikni qo'yib berardim. Mayli, almashtir. Okey. Yo, what the fuck? Bo'ldimi? To'xtanglar hamma. Ana bo'ldim ish qilib. Qoni, qani, qoni, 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 qoni. Qora, qora hamma yog'i. Mana bu uy 2 qavat ekanmi? Qayerdir sotib olgan bu uyni. Lekin men qurmaganman obunachilar bu uyni. Men bunaqa jinnicha uylar qurib yurmayman. Yo, salom Odilla bolasi. Salom amaki, qalaysiz, yaxshimisiz? Ukam, zo'rman. Odilla bolasi nimaga qochib ketyapsan? Odilla bolasi. Yo'q, amaki, boring, sizdan qo'rqaman. Ya, nimaga qo'rqasan mendan? O'zi qo'rqqanim uchun qo'rqaman. Unda pash. It. Odilla bolasi, yo'qol bu yerdan Odilla bolasi. Urmay qo'y, dadamga aytib beraman. Tushunmadim, tushunmayapsan. Alo, yur ko'rdinglar. Mana bu yerdan tushib keldi. What the fuck? Bo'ldi, hamma yo'q qilyapmiz. Oh, what the fuck? Yo, men qalay stolim ustida tush. Yaxshimisiz, men stolim ustida tush dedim. Xo'p, men mana 53 ta qoldi. Nimaga siz urib yubordim? Bilmayman. Mana 53 ta, mana 10 ta. Ha, meni sandig'imga solib qo'y. Okey. Mana. Okey. Men, короче, menga 2 стак dollar emas, o'zi dollar yo'q-ku. 2 стак изумруд beraman demidingiz? Ha, senga изумруд beraman dedim. Ahmad Muhsin. Ey, tepadagi sandig'imni ol. Okey, 2 стак edi. Ha, 2 стак. O 3 стак, 3 стак изумруд qolyapti. Ha, mayli, u yetadi o'zimga, bir o'zimga-ku baribir. Ha, okey, bitta uyingizni obunachilarim ko'rsatsam maylimi? Sizni uyingiz o'zgardi-ku. Ha, ko'rsataver, mayli. Okey, unda men hozir obunachi boshqatdan ko'rsataman. Mana bu yerda kirib kelasizlar. Mana shu o'zim qurdim. Mana ko'rsangiz sandiqlar bor obunachilar. Mana bu turaman. Mana merimiz mana bu yerda. Merim yiqilib o'tiradilar. Mana bu yerda yotadilar, maza qilib, maza. Mana bu yerda Qo'rqib ketdim. Mana bu yerda ovqatlar ham turib oladilar. Maza, maza, maza. Bu yerda ovqat pishiradilar. Mana bu yerda Mana свет lari bor. Yo, what the fuck? Mer, man ketdim, короче. Ha, xayr, Rafiya, salomat bo'l. Ha, to'xta, obunachilaringga gapim bor. Mayli, gapiring, gapiring. Ha, Rafiya obunachilari, Rafiyaga obuna bo'linglar. Mana shu oy oxirigacha 100 ta bo'lish kerak Rafiya. Okey, obunachilar, eshitdinglar. Короче, mer aytganidek obuna bo'linglar. Ha, dedinglarmi? Ha, salom, житель, житель, salom, житель. Salom, Rafiya. Men ketdim, jigar. Короче, mana bu narsalarni uyimizga olib qo'yishimiz kerak. What the fuck? Oh. Короче, obunachilar, sizlar bilan xayrlashishim kerak. Qaranglar, 13 minut bo'lib ketdi уже video. Obunachilar, xayr, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, obunachilar. Подписка va like bosish esinglardan chiqmasin, obunachilar, chunki biz oy oxirigacha 100 ta bo'lishimiz kerak, obunachilar. Unda ay videoni boshladi obunachilar. Boshladi, what the fuck, obunachilar, короче, oy oxirigacha 100 ta bo'lishimiz kerak, xayr, obunachilar, sog' salomat bo'linglar. Xayr. Xayr.